Hey yo, hammaga salom bolalar, sizlar bilan men Chazet bolalar. Bugun men Imronbek degan ukam bilan video olaman. Salomlashib qo'ying, ukam. Hammaga salom. Mana ukam o'zi kirdi. Zo'rg'a kirdi. Qorong'i. O'zimiz qorong'idan ketdik. Yamma, yo quyosh chiqmagan joyga kelyapmiz. Yana quyosh. Oo. Ketdik, daraxt chopaymiz. Boshqatdan boshqa выживание ochaman. Ha, Fredimi? Yo'q. Boshqa yerda turib oldim. Bu ey. Uni bosang, hali men kirmagandim. Bosmay turing. Endi chiqdi. Ekan almashtirib olaylik. O, rahmat. Voy, men qamalib qoldik. Voy, jinni. Tamam, o. Siz kichkinasiz, ha? Ya, men videolab turuvdim bola. Imronbekka berib qo'yibman telefonni. Qachon menda rahm bor. Ha, men Qolganingni ko'rmay, bo'lmasa aytaman. Men bu yoq. Bola, biz maqsadimiz nima, Imronbek? Bu qurish, ha? Ha, Ikkinchi qismida bola, ikkinchi qismida biz maqsadimiz ikkinchi qismida nima? kuchli bo'lamiz. Yo'q, ikkinchi qismida maqsadimiz bola. Hop. Nima, Imronbek, qansiz? Ikkinchi qismida maqsadimiz hop, Netherga borish. Imronbek, qarang, shaxta topdim, tushamizmi? Ha, tushamiz. Men tushaman. Daraxtni to'lab olay, qani? Men bu shaxtani qaydadir ko'rganman. Yig'a, oldingi выживание ni eslaysizmi? Haligi planshetdagi выживание ni eslaysizmi? O'sha выживание dagi g'or. Bitta tushib ketmanman, o'shanami? Ha, eslaysizmi u kunlar turgan. Voy, tushib ketdimmi? Men tushib ketdim. Ajab bo'pti. Tushamiz keyin. Chiqishda o'ylaymiz keyin. Ha, men ham ne temir to'lab chiqay. Temir tosh bo'libdi. Hali bu Minecraftni bilmaydi, o'shaning uchun sal o'rgatyapman. Ha, bu Ustida qanday to'layapsiz? Bosib turib. O'l, kirpka yo'q ekan o'zida. Biling, sizga kirpka yasash ishdan chiqibdi. Menda yasama. Yo'q, qaniydi kirpka? Ha, mana. Mangu. Bera. Steve. Qani? Ama nega? Imronbek, narsalar yasaymi? 1, 2, 1. Nimaga yasayapsiz? Mangu. Imronbek, narsalar, mang. Hozir. Mang, u kirpkani tashlang, mang. Oldingizmi kirpka? Yangisidan. Endichi bunaqa, Imronbek, to'xtang, bunaqada, bunaqa berdimmi sizga? Ha, yo'q, shuni. Imronbek, bunaqada toshga bilan, hop, bunaqada bo'lsa jang qiling. Hop, zombilar chiqqan bunaqada. Va tepaga chiqamiz, ketdik. Ay, tushib ketdik. Ozgina toshga olib chiqamiz. Menidan to'lab chiqib. Va pastga tushing oldimga. Oldimga tushing. Tushdim. Oy, men tushdim. Давай, pastga. Bizim, meni. Ursangiz mendan emas, hech. O'zingizni o'zingiz himoya qilishni o'rganing endi. Toporda. Ha, suv. Men suvda olaman, keyin so'ngdan Qilich ham yasasam bo'lardi vallahi. Ko'mir ko'rinmayapti-yu bu yerda.